Katta xatoligi, bolangizni Rossiyadanmi, Koreyadan chaqirasizda, uylantirasizda, keyin 40 tamom o'tgandan keyin uni Koreyaga jo'natib yuboradida, kelin uyda olib qolasiz. Tavba qildim. O'shanda kim u sizga? Qulmi? Hoy, o'zbeklar, kecha ham bir ikkitasi uyga kelgan paytda dardini aytib o'tirgan paytda eshitib o'tiribmanda. "Voy, qarang", deydi, "shunday o'g'lim chiroyli", deydi, "Koreyada ishlaydi", desam, "Ha, keyin nimaga ajrashib ketdimi?" desam, "Bilmayman", deydi. Nima qildi u yoqda, urushdimi desam, "Yo'q, bu qoldiku, to'ydan keyin bir oydan keyin Koreyaga jo'natib yubordik uni, pul topsin deb, kelinni olib qolgandim", deydida. Man aytdim: "Iya, tavba qildim", dedim. Man ham ketib qolardim. Nima qiladi u yerda kelin? O'g'li Koreyada yuradida mazza qilib, 2 yildan, 3 yilda bir marta kelib ketadi. A kelin bu yerda nima qiladi? Nima, u sizga qulmi, sizni uyingizda yuradigan? Man ham ketgan bo'lardim. Ozgina kallani ishlatinglar. Bu nima, bu o'zbekni qizlari hammasi sizga просто так uylantirib qo'yib, dang'illama uchastka, uyimiz zo'r, sharoitlarimiz zo'r deydi. Uni eri yo'q, sharoiting нафиг keragi bor, eri Koreyaga ketib qolgan bo'lsa? Bo'lmaydi. Koreyada rosa ko'p узбечка lar bor, bir birini topib oladi, u yerda mazza qilib yashaydi. Bitta xotiniga, onasiga bitta qulni olib kelib beradi. Bo'lmaydi bunaqa, man ham ketib qolgan bo'lardim. Ozgina bu ham bilimsizlik, ko'rdingizmi? Bilimli, ilmli odam unaqa qilmaydi. Va uylantirgandan keyin bu er xotin ajratib bo'lmaydi, dadasi. Koreyaga xotinni ham jo'natish kerak yoki bolamizni olib qolamiz, bo'ldi. Koreyani yig'ishtir, Alloh taolo o'zi nasibasini beradi buyog'iga, rizq nasibamiz shu yerda, O'zbekistonda ham terib yeyverasan deb, bo'ldi deb o'tirg'izib qo'yish kerak mana shu yerda kelin ikkalasini. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Mana qancha bechora o'zbek ayollarini eng katta muammosi shu. Uylantiradida, Rossiyaga jo'natib yuboradi, uylantiradida, Koreyaga jo'natib yuboradi. Qaynonaga pul kerak, pul, pul. Keyin kelinini bitta qo'shnisi bilan ushlab olsa, keyin "Padaringga na'lat" deb so'kib o'tirasiz. Nega so'kasiz? Tirik jon, energiya свое берет все равно природа, tabiat o'ziniki talab qiladida. U yoqda o'g'lingiz to'g'ri yuribdi deysizmi, Koreyada, Rossiyada? U ham bitta Masha Pashasini topib olgan.